Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Amazonka daryosi juda ham qiziqarli hamda dunyodagi eng xavfli daryolardan biri hisoblanadi. Negaki unda eng dahshatli jonivorlar yashaydi. Bugungi videoda Amazonkaning eng dahshatli hamda xavfli jonivorlari haqida bilib olasiz. Qora kayman. Qora kaymanlar dunyodagi eng yirik kaltakesaksimonlardan hisoblanadi. Eng yirik alligator hamda Amazonkadagi eng ulkan yirtqich ham. Kattaligi jihatdan esa Janubiy Amerikada 3-chi o'rinda turadi. Qora kaymanlar hayot tarzi juda kam o'rganilgani bois uni qanchalik kattalashib ketishini aniq aytib bo'lmaydi. Ularni o'rtacha 2 dan to 4.5 metrgacha bo'lishi kuzatilgan. Ayrim hollardagina 5 metrlik kaymanlarni ham uchratishgandi. Vazni ham 400-500 kg bo'ladi. Bu jonivorlar Amazonkaning ulkan hududlarini egallagan. Kaymanlar ulkan bo'lishiga qaramay o qilish chog'ida juda tez harakatlanadilar. Jag'lari ham juda kuchli, hatto suyaklarni ham sindirib tashlay oladi. Kaymanlar kam hollardagina odamlarga birinchi bo'lib hujum qiladi, lekin ularni jig'iga tegilsa hujum qilishi aniq. Assalomu alaykum aziz do'stlar, butun dunyoda koronavirus xavf solib turgan bir paytda sog'sog'lik o'z mijozlarini himoya qilish maqsadida har bir klientiga bittadan maskani mutlaqo bepulga sovg'a qilishni boshladi va undan tashqari soch soqol chiqaradigan, bir oyda 8 kilo 10 kilo semirtiradigan, bir oyda 8 kilo 10 kiloga ozdiradigan, oq dog'larni ketkizadigan, psoriazni ketkizadigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, 100% garantiya beriladigan boshqa dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Sog'sog'lik sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi. Jaguar. Jaguarlar mushuksimonlar orasida kattaligi jihatdan 3-chi o'rinda turadi. Jaguarlarning bu turi Meksikada, Paragvayda hamda shimoliy Argentina hududlarida uchraydi. Ularni tanasi uzunligi dumini hisobga olmaganda 112-185 cm bo'ladi. Vazni esa 60-90 kg yetadi. Ayrim hollarda 120 kg yetishi ham kuzatilgan. Tabiatda kuzatilgan eng ulkan jaguar vazni 158 kg bo'lgandi. Jaguarlar asosan tropik o'rmonlarda istiqomat qilishadi. Jaguarlar daryo qirg'oqlarida jonivorlarni ov qiladilar. U ahu, suvda suzuvchi qushlar, baliqlar kabi 80 ga yaqin turdagi jonivorlarni ovlaydi. Ayrim hollarda anakondalar, hatto kichikroq qora kaymanlarga ham hujum qiladilar. Jaguarlar uy hayvonlariga ham hujum qilib turishadi. Jaguarlarni odamlarga tashlangani haqida ma'lumotlar juda kam, lekin 90 kg mushuk odamni bemalol maydalab tashlashi aniq. Oddiy anakonda. Ayrim ma'lumotlarda bu ilonlar uzunligi 9 metrgacha yetadi deb yozilgan, lekin aniq kuzatilgan faktlarga tayanib aytadigan bo'lsak, eng ulkan anakondani Venesuelada topishgandi. Uni vazni 97 kg, uzunligi esa 5 metr 21 cm edi. Bu ilon ham insonni o'ldirib bemalol yutib yubora oladi. Bu ilon Janubiy Amerikadagi eng ulkan ilon hisoblanadi. U suvli joylarda yashaydi. Suv qanchalik loyqa bo'lsa, shunchalik unda berkinish shunchalik oson bo'ladi. U tili bilan havoni kuzatib o'lja izlaydi. Hatto ulkan qora kaymanlar ham ilon hamlasi oldida ojiz qoladi. Bu ulkan ilon odamlar yashaydigan hududlarga yaqin kelib, uy hayvonlariga ham hujum qilib turadi. Ilonlar odamlarga juda kam hollarda tashlanadi. Ular odamni jonivor bilan adashtirib qo'yishadi. Ularning jag'lari o'ziga xos bo'lib, 180 gradusgacha ochiladi va ulkan jonivorlarni ham butunlay yutib yuboradi. Kulrang buqasimon akula. Bunday akulalar tropik hamda subtropik suvlarda yashaydi. Ko'p hollarda Amazonka suvlariga ham kirib turadi. Bu akula chuchuk suvda ham yashay oladigan akulalar sarasiga kiradi. Kulrang buqasimon akula chuchuk suvda yashashi uchun dum qismida oz miqdorda dengiz tuzini saqlab yuradi. O'ziga xos bo'lgan buyraklar esa bu tuzni qayta ishlab turadi. Bu usul boshqa akulalar kira olmaydigan suvlarda ham ov qilish imkonini beradi. Bunday akulalar juda ham ulkan, jag'lari esa akulalar orasida eng kuchlisi hisoblanadi. Urg'ochi akula erkaklarga nisbatan yirikroq bo'ladi. Vazni 130 kg, uzunligi esa 2.4 metrgacha yetadi. Erkak akula esa 2.125 metr, vazni esa 90 kg atrofida bo'ladi. Ular orasida ulkan hajmdagilar ham uchrab turadi. Ro'yxatga olingan eng ulkan buqasimon akula uzunligi 3.5 metr, vazni 400 kg edi. Ular hid bilish organlariga tayangan holda ov qiladilar. Tishlari arra kabi ishlaydi. Bunday akulalar chuchuk suvlarda, dengiz hamda sayoz suvlarda uchrashi sababli insonlar uchun eng xavflisi hisoblanadi. Labaria.
Bu ilan zahri juda ham kuchli. Odamlar yashaydigan hududlarda ov qiladi. Ularni Peruni g'arbiy qismidan to Venesuela shimoligacha uchratish mumkin. Ularni uzunligi 2 metrgacha yetadi. Ayrim hollarda 2.5 metrgacha ham yetishi mumkin. Ularni jigarrang terisi o'lja yoniga sezdirmasdan borishini ta'minlaydi. Labari uchun eng tansiq taom kemiruvchi jonivorlar hisoblanadi. Ularni zahri insonlar uchun ham xavfli. Janubiy amerikaliklar uchun bunday ilonlarni juda ham xavfli sanaladi. Negaki ular juda keng tarqalgan. Ular zahridan boshqa ilonlarga nisbatan ko'proq inson halok bo'lishadi. Ilon zahri qonga tushganidan keyin unga zarar yetkaza boshlaydi. Qon ketishi to'xtamay qoladi. Yurak urishi ham to'xtaydi. Insonlarni tirik qolishlari uchun ilon chaqishi bilan shifoxonaga olib borish yoki maxsus ukollar qilish kerak. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoni oxirigacha ko'rganingizdan minnatdormiz. Like bosib kanalimizga obuna bo'lishni, shaxsiy fikrlaringizni esa kommentariyalarda yozib qoldirishni unutmang.